xususan Ba'zan sefdagi odamning qulashini hukm o'qilgan lahza emas, balki hamma undan yuz o'girgan soniya boshlab beradi. Bu qism aynan shuni ko'rsatdi. Panjara ortiga tushgan Feruzaning eng katta fojiasi 5 yil emas. Uning atrofidagi barcha yolg'onlar birin-ketin o'z egasini topib, nihoyat undan ham, o'g'lidan ham rahm-shafqatni tortib olganida boshlandi. Sud zalida o'tirgan Feruza hali ham o'zini aybdor sifatida ko'rsatmaydi, balki o'z harakatlarini sevgi, g'amxo'rlik va mehr deb atashda davom etadi. Uning ko'zlarida yosh emas, hisob-kitib bor edi. Qo'llari qaltiramadi, balki mahkam ushlangan edi. Chunki u hamma narsani oldindan o'ylab qo'ygan ayol sifatida sud zaliga kelgan edi. U o'z aybini tan olish uchun emas, balki hali ham o'z qahramonligini isbotlash uchun kelgandek edi. Eng dahshatlisi shundaki, u hali ham o'zini tamomila yutqazgan odamdek tutmadi. Sud zalida ham u muhabbat, ishonch, sovg'a, nikoh, yaqinlik degan tushunchalarning ortiga bekinib, jinoyat bilan hissiy munosabat orasidagi chiziqni ataylab, xiralashtirishga urindi. Mana shu nuqta juda muhim, chunki Feruzaning kuchi hech qachon faqat yolg'onda emas edi. Uning kuchi odamlarning zaif joyini sevgi deb atashida edi. U erkaklarning nafsi, yolg'izligi, kibrini o'z foydasiga aylantirdi. Keyin esa aynan o'sha erkaklar o'zlarini jabrdiyda sifatida ko'rsatganida, bu hikoya birdaniga faqat jinoyat ishiga emas, insoniy ikkiyuzlamachilik sahnasiga aylandi. Sud zalida uning yonida hech kim o'tirmagan edi. O'g'li ham undan yiroqroq, deyarli chekkada o'tirardi. Uning yuzida g'am emas, qo'rquv bor edi. Onasining hukmi qanday bo'lishidan qo'rqmaydi, balki hukm undan nimani talab qilishidan qo'rqadi. O'g'il endi onasining soyasida yashashni emas, balki o'z terisini saqlab qolishni o'ylardi. Sud zalidagi chiqishlar orasida eng nozik va eng alamli qatlam Manzuraning so'zlari edi. Uning gaplari bir qarashda Feruzani himoya qilgandek tuyuladi, lekin aslida u zalda o'tirgan erkaklarning ichki aybini ochib tashladi. Manzura Feruzani begunoh demadi, balki bu fojiaga birgina ayolni aybdor qilib qo'yish juda qulay ekanini ko'rsatdi. Uning ovozi baland emas, lekin har bir so'zi xuddi pichoqdek o'tkir edi. U zalda o'tirganlarning ko'ziga tik qarab gapirdi, hech kimdan qo'rqmasdan, hech narsadan cho'chimasdan. Manzura aytdiki, bu ishda faqat Feruza aybdor emas, balki aldanishni tanlagan, sevgi deb o'z nafsini oqlagan, xatolarni ko'rmaslikka harakat qilgan yuzlab odamlar bor. Aynan shu sahna bejiz yozilmagan, chunki serial bizga juda keskin savol tashladi. Aldanish hamisha faqat ayyorning aybi bilan bo'ladimi, yoki ayrim odamlar aldanishni o'z xohishi bilan tanlaydimi? Aynan shu savol kelajakdagi to'qnashuvlarni yanada og'irlashtiradi. Sababi, bu ish sud hukmi bilan yopilgandek ko'rinsa ham, qalblardagi hukm hali tugamadi. Hukm o'qilgan paytda zalda sukunat cho'kdi. Feruzaning yuzi oqarib ketdi, lekin u yig'lamadi. U faqat boshini egdi. Go'yo bu hukm uni hayratga solgan edi. 5 yil. Bu uning uchun juda ko'p edi, lekin u o'ylagandan ham kamroq edi. U o'zini qutqara olmadi, lekin boshqalarning hayotini buzishga ulgurdi. Sud zalini tark etayotganda u o'g'liga qarab qo'ydi. Javlon esa undan yuz o'girdi. O'g'ilning bu harakati onasining yuragiga eng qattiq zarba bo'ldi. Chunki Feruza boshqa hamma narsaga dosh bera olar edi, lekin o'z o'g'lining sovuq nigohiga dosh bera olmasdi. U o'g'li bilan birga sud zalini tark etdi, lekin ular orasida endi hech qanday iliqlik yo'q edi. Ular endi ona bola emas, balki bir jinoyatning ikki guvohi edi. Sodiq bilan bog'liq chiziq ayniqsa e'tiborli. U bir paytlar ko'zi ko'r bo'lib, his-tuyg'u va havas aralashgan tuyg'uning ortidan ketgan edi. Endi esa u kechirim so'rab, uyni o'z egasiga qaytarib, go'yo o'zini tiklagandek bo'ldi. Lekin bu yerda eng nozik detal bor. Odam bir xatoni tuzatgani bilan, o'sha xato uni qanday odamga aylantirganini darrov yuvib tashlay olmaydi. Sodiqning afsusida samimiyat bor, lekin uning kech uyg'ongan vijdoni boshqalarning sindirilgan yillarini qaytarib bera olmaydi. Shu sababli bu qismda uning sukunati ham, nazari ham, ortga chekkan nafasi ham oddiy pushaymonlik emas, kelayotgan yanada og'ir sinovning soyasi bo'lib ko'rindi. Chunki bunday qahramonlar seriallarda hech qachon bitta tavba bilan qutulib ketmaydi. U hali yana sinovdan o'tadi va bu safar undan pul emas, yurak, or-nomus va oilaga sadoqat talab qilinadi. Sodiq uyni egasiga qaytardi,
lekin o'z qalbini qaytarib ololmadi. Uning ichida hali ham o'sha xotiralar, o'sha hissiyotlar, o'sha gunohning og'irligi bor edi. U endi yolg'iz o'zi qolgan edi va shu yolg'izlik ichida u o'zi bilan yuzma-yuz turishi kerak edi. Feruza bilan Javlon o'rtasidagi ona-bola rishtasi ham shu qismda tamoman yorildi. Eng achinarlisi, qamoq jazosi e'lon qilinganidan keyin ular bir-biriga suyanmadi. Aksincha, bir-birini yutib yuborishga tayyor bo'lib qoldi. Javlonning g'azabi ortida qo'rquv turibdi. U qamoqdan emas, o'z tanlovining haqiqiy bahosidan qo'rqyapti. Shu quvonchli sahnalarda ham beparvolik yo'q edi. Onaning kelin haqidagi hozili, aka-ukalarning rejasi, otaning hayajoni, bularning bari kelajakdagi oilaviy burilishlarga zamin bo'lib turibdi. Ayniqsa muvaffaqiyat juda tez kelgan paytda serial hech qachon uzoq muddat tinchlik bermaydi. Bu ikki yigitning birdaniga katta pul ko'rib, oila ichida yangi mavqega ko'tarilgani hali havas, raqobat, tashqi bosim va hatto munosabatlar sinovini boshlab berishi mumkin. Hozir ular otasiga quvonch ulashdi, lekin aynan shu yuduq ularga ko'z tikadigan yangi odamlarni ham yaqinlashtiradi. Boylik seriallarda hech qachon faqat sovg'a bo'lib kelmaydi. U bilan birga sinov, hasad va tanlov ham kirib keladi. Eng sokin, lekin eng yurakni ezadigan chiziq esa qizini izlab kelgan ayol bilan bog'liq bo'ldi. Yaqindagina ozodlikka chiqqani, qizidan boshqa hech kimi yo'qligi, lekin qiz allaqachon tizim ichidan chiqib ketgani haqidagi ma'lumot butun qismning yashirin faryodiga aylandi. Bu yerda serial yana juda nozik bir mavzuni ochdi. Ba'zan qamoqdan chiqqan odam temir panjaradan emas, kechikkan vaqtning o'zidan yengiladi. U ayol qizini yo'qotgan onadek emas, yillarni yo'qotgan insondek titradi. Uning qo'llari qaltiraydi, ko'zlari yoshga to'ladi, lekin u yig'lamaydi. U faqat oldinga qarab qizini qidirishda davom etadi. Telefonning o'chiq chiqishi esa oddiy epizod emas. Bu yaqinlashayotgan yangi fojianing belgisi. Dilnoza tasodifan g'oyib bo'lib qolmagan bo'lishi mumkin. U boshqa bir oilaga, boshqa bir fitnaga, hatto biz hozir quvonch bilan kuzatayotgan xonadonlardan biriga bog'lanib ketgan bo'lish ehtimoli juda yuqori. Serial odatda bunday qahramonlarni bekordan bekorga kiritmaydi. Demak, yaqin qismlarda o'tmishdan chiqqan bu ona kimningdir bugunini ag'darib yuboradigan haqiqatni olib keladi. Qismning eng xavfli nuqtasi esa oxirdagi begona tashrif hissi bo'ldi. Kimdir Sodiq bilan albatta gaplashish kerakligini aytib, eshik tomon yurdi. Bu juda odatiy ko'ringan harakat emas. Bunday kirishlar odatda yopildi deb o'ylangan bobni qayta ochadi. Sodiqning o'tmishi hali uning ortidan yuribdi. Feruza ishi hukm bilan tugagandek ko'rinsa ham, uning oqibatlari endi boshlanmoqda. Balki yangi odam uning eski sirlarini ko'tarib keladi. Balki u Dilnoza bilan bog'liq zanjirning birinchi halqasidir. Balki bu uchrashuv Sodiqning hozirgi tinchini yana bir bor buzadi. Ayniqsa u hozir pushaymonlikdan keyingi bo'shliq holatida turibdi. Bunday paytda odam eng himoyasiz bo'ladi va serial aynan shunday zaif lahzalarda zarba beradi. Eshik taqilladi va Sodiqning yuragi tez ura boshlaydi. U kim kelganini biladi, lekin ko'rishga jur'at etmaydi. Chunki u o'z o'tmishidan qochib qutula olmasligini endi yaxshi tushunadi. Kelasi qismlar uchun eng kuchli taxmin shuki, Feruza va Javlon jazoni jim qabul qilib o'tirmaydi. Yashirilgan mol-mulk, hali tilga olinmagan sheriklar yoki boshqa jabrlanuvchilar masalasi yana ko'tariladi. Javlon onasidan yuz o'girganini ochiq ko'rsatdi. Demak, u jazoni yengillatish uchun hamkorlik qilish yo'liga o'tishi mumkin. Feruza esa buni xiyonat deb qabul qiladi va shu yerda ona-bola o'rtasidagi urush yangi bosqichga kiradi. Bu urush panjara ortida kechsa ham, uning zarbasi tashqaridagilarga tegadi. Ayniqsa moliyaviy zarar undirish masalasi boshlanganida ko'pchilikning nomi yana tilga olinadi. Ayrim obro'li odamlarning yuzi ochilishi ham mumkin. Kim biladi, balki apellyatsiya jarayonida Feruza o'z aybini boshqalarga ag'darishga urinib, yana yangi fitnalar uyushtirishi mumkin. Javlon esa onasidan ajralib chiqish uchun barcha sirlarni ochishga tayyor bo'ladi. Aynan shu to'qnashuv kelgusi qismlarning asosiy ziddiyatiga aylanadi.
Sodiq esa hali chinakam poklanish yo'lini bosib o'tganicha yo'q. U kechirim so'ragani bilan barchasini tikladim deb o'ylasa, qattiq adashadi. Menimcha, uning oldida yana bir tanlov turibdi. U bu safar ham qulay jimlikni tanlaydimi yoki biror begunohning taqdirini o'zgartirish uchun tavakkal qiladimi? Aynan shu tanlov uning haqiqiy o'zgarishini isbotlaydi. Agar u yana sukut qilsa, demak u faqat qo'rqib ortga qaytgan, ammo ruhan o'zgarmagan bo'ladi. Sodiqning ichida kurash davom etmoqda. U o'z xatosini tushunadi, lekin